Assalomu alaykum. Biz yana qaytdik. Podcast kontentimizni davom ettiramiz. Xush kelibsiz, Favuq. Rahmat Shayx Muhammad aka. Xudo xolisa bu kontentimizni davom ettiramiz va hammaga foydali bo'lgan foydali naftaga deb umid qilamiz. Va o'sha sohamiz bo'yicha qisqacha o'sha qismlardan foydali bo'lgan joylardan keltirib o'tishga harakat qilamiz. Sizga. Xo'p, Favuq keling, bo'lmasa mana mutaxassis sifatida siz bizning o'quv markazimizda 1 yildan oshiq vaqt davomida Rashiddan dars bo'lib kelyapsiz. Men esa asosan konstruksiyadan. Keling, bo'lmasa bugun gaplashib o'taylik. Qachon kelayotgan o'quvchilar qachon konstruksiyani o'rganish kerak va qachon Rashid kursiga borishni tavsiya qilasiz? Xo'p, bunga tavsiya berishimiz, misol uchun albatta birinchi o'rinda umuman zaniyani tasavvur qiladigan bo'lsak, binoimizni birinchi poydevor o'sha yer ishlarini tamomlagandan keyin poydevordan boshlaymiz har doim. Poydevorni mustahkamlab, keyin binoga o'tamiz. Hech qachon binoni yuqori qismidan yoki tomdan kelinmaydi. Shuning uchun biz hozir tinglab turganlarga ham va shu o'quv markazimizda o'qimoqchi bo'lganlarga tavsiyam konstruksiyadan boshlagan ma'qul. Ya'ni agar aytaylik bo'lishi mumkin, misol uchun bu shu 1 yil, 1 yarim yil davomida ishlab kelyapmiz. Amaliyotimizda ko'p ko'rdik. Arxitektura kasti bo'yicha ishlagan bo'lishi mumkin yoki umuman misol uchun hech kim sir emas, loyihalashni ham misol loyihachiman desa hamma ko'pchilik arxitektor tasavvur qiladi. Shunday. Lekin u yerda ko'p kasblarga bo'linadi. Misol uchun IS qismi bor, misol uchun OV bor, VK bor, misol uchun NVK bor, narujniy sektorda. Misol o'sha sohada ishlab kelib turib, aytaylik, konstruksiya sohasini ham o'rganmoqchi bo'lgan qanaqadir opni ishchi ham kelishi mumkin bizga yoki yangi institutni bitirib kelib turib o'zini ilmlarini yana ham mustahkamlab shu soha bo'yicha mustahkamlash uchun bu haligi noldan o'rganish emas. Chunki bu sohada misol uchun siz ham kelgan nima uchun unda tushuncha bo'lishi kerak. Albatta. Endi o'sha etapdan o'tib qanday loyihalash kerak, o'sha qurilish me'yor qoidalaridan foydalangan holatda temir beton normativlarida misol uchun loyihalash bo'yicha ma'lumotlarni ko'rib his qilib uni o'sha detalni tushungan holatda va unga qo'shimcha o'sha biz asosan bino inshootlarini bitirganmiz bu sohadagi nimalar va qurilish sohasida 90% talabalarga nazariy mexanika albatta eng muhim materiallar qarshiligi fanlari o'tiladi. Agar rasyotga keladigan bo'lsak, endi konstruksiyani bitirgandan keyin o'sha nazariy mexanika materiallar qarshiligi fanlaridan ham bazaviy ma'lumoti bo'lsa, uni davom ettirib ketishi oson bo'ladi. Misol uchun umuman arxitektor bo'lgan bola lirani o'zini o'rgangani unga hech qanaqa foyda bermaydi. Faqatgina pivagorni knopkalarni bosishni biladi, lekin analiz qilish qismiga kelganda u analiz qilolmaydi. Chunki aytaylik zdaniyani armirovat qilyapti, podbor armirovat bo'lyapti. Zdaniyada 9 qavatli zdaniya 9-chi etajda maksimum armirovat chiqyapti. Teskarisiga bo'lyapti. Yoki permishenie oshib ketyapti. Shunaqa momentlarni analiz qilishdi yoki epyuralarni ko'rishdi, misol uchun moment epyuralarini regilda ko'rishdi. Aytaylik, tayanchga yaqin bo'lgan qismlarida yuqorida armatura foizi yuqori bo'ladi. Armaturalashdi. O'z-o'zidan shu momentlarni tushunishda va ungacha bo'lgan qismda hisoblash, yuklarni yig'ish shu qismlarda o'sha bazaviy bilimlar kerak bo'ladi. Albatta. Shuning uchun hammasini ketma-ketligida bajargan ma'qul. Men bularni ko'pincha aytaman,
konstruktorski mishleniya deyman. Ya'ni xuddi injenerga o'xshab fikrlash kerak. Injenerga o'xshab his qila olish kerak. Konstruksiya qaysi joyi zo'r qilyapti? Qaysi joyda qanaqa zo'r qilish bo'layapti-ki, shunaqa armatura zo'rayapti va u ostan ham shu joy zo'r qadimi aslida yo'qmi? Shu narsani bilib his qila olish kerak deyman. Xo'p, bo'yi nazar mexanika, sapomat, yana qurilish mexanikasi degan fanlarni o'tiladi. Asosan shu institut biz yo'nalishimizda, PGS'da. Bu bilimlar bazaviy bilim bo'lib hisoblanadi-da. Men ham ko'p bolalarga ta'kidlayman, qachonki sizlar nazariy mexanika, sapomat, qurilish mexanikalari ilmini yaxshi o'rganib olsangiz, xudo xolosa qurilishdagi har qanday muammoli vaziyatlarga, aytaylik, biz endi kun davomida bir necha muammolarni hal qilamiz-da. Muammoli vaziyatlarga to'g'ri konstruktivni yechim bera olasizlar deb aytaman. Lekin mana hozir birinchi konstruksiyaga kelib, keyin rashot kursiga borish kerakligini tavsiya qilyapsiz-da. Lekin konstruksiya kursiga kelish uchun ham men o'zim qo'ygan talablarim bor. Bir qancha, masalan, oddiy bir misolda chizma hisoblaydigan bo'lsak, chizma chizib olish kerak. Institutda birinchi kursda o'tiladi, biz ham masalan birinchi kursda o'tganmiz, chizma chizish. Bu bolani tasavvur qila olish qobiliyatini kengaytiradi, fantaziyasini kengaytiradi. Ma'lum bir uzellarni, ma'lum bir detallarni boshqa tomondan ko'rinishlarini qanday bo'lishini tasavvur qila oladi bola. Bu tushuncha, bu nima deydi, ko'nikma bo'lish kerak bo'ladi. Va hozirgi kunda masalan, konstruksiyani avtokadda loyihalash mumkin. BIM texnologiya bo'yicha chiqqan Revit, Tegla'larda, Protostruction degan programmalarda ham loyihalash mumkin konstruksiyani. Lekin shular ichida eng soddasi avtokad bo'lgan uchun avtokadda loyihalash mohiyatini o'rgatamiz. Demak, bolalar o'z-o'zidan avtokadda ishlay olish kerak. Endi hozirgi kunda biz uchimiz centrda bolalarga avtokadni ham o'rgatishga vaqt ajrata olmaymiz. Chunki avtokad eng nima deydi, sodda narsa-da. Bu narsani YouTube'da ham masalan bir qancha videolar bor. Ko'rib, o'zi mustaqil ravishda bemalol o'rgansa bo'ladi. Men shunaqa o'quvchilarim bilaman. Kursga kelishgan, avtokadni bilasanmi deganman, ha bilaman degan, yolg'on gapirgan. Lekin dars boshlangandan keyin bir hafta 10 kun davomida avtokadni shu internetdan videolarni ko'rib, o'rganib, kursdagi hammadan zo'r chizadigan bola bo'lganda, bolaning intilishiga ham bog'liq. Intilishga ko'p narsa bog'liq, albatta. Da. Endi qarang, Pavel, konstruksiyada o'tiladigan, rashotda o'tilmaydigan, rashotda o'rgatiladigan, konstruksiyada o'rgatilmaydigan mavzular haqida gaplashib o'tsak, bu albatta qiziq bo'ladi. Albatta. Endi misol hozirgi kunda olib qaraladigan bo'lsak, siz konstruksiyada o'tganingizda asosan loyihalash bo'yicha o'tasiz. Albatta. Loyihalash bo'yicha o'tasiz. Rashotda bu narsadan birortasi yo'q. Rashotda biz nimani ko'ramiz? Asosan rashotda ham 24 ta darsdan tashkil topgan darslarimiz bugungi kunda, misol uchun, undan 18 ta darsimiz temir beton konstruksiyalarida bo'yicha bo'ladi va temir beton konstruksiyalarida biz kam qavatli zdaniyalardan ko'p qavatli zdaniyalarga qarab hisoblash ishlarini amalga oshiramiz. Va bu proses ichida ham dastur bilan tanishuv bo'ladi, ya'ni dasturni har bir o'sha qismlarini biz uchun muhim bo'lgan qismlarini yoritamiz, ko'rib chiqamiz va bu bilimni o'sha ko'nikma sifatida, ilm sifatida o'sha talabalarimizga qolishiga harakat qilamiz. Va bu prosesda rashotda ruchnoy rashot ham bor, ya'ni fundamentni ruchnoy rashot qilamiz. Bu nima uchun kerak? Bizda kam qavatli zdaniyalarni ko'p holatlarda ruchnoy rashot qilinadi fundament. Shu uchun kerak bo'ladi shu qism. Yana bir qo'shimcha qilib o'tmoqchiman, ruchnoy rashot o'zi rashot hisob kitobni mohiyatiga yetib borish uchun yaxshi baza bo'lib xizmat qiladi. Shuning uchun boshlang'ich darslarda buni ham qo'shganmiz. Undan keyin o'sha temir beton konstruksiyalarini polni hisoblaymiz. Hisoblab, oxirgisida atchot qismi bo'ladi. Atchot qismida siz misol uchun o'sha loyihachiga, ya'ni sizga misol uchun hozirgi holatda men konstruktor sifatida u yerda qanaqa armatura ishlatish kerak, bu qismlarni sizga grafik holatda beraman. PDF shaklda beraman. Unda misol uchun bu ham qanaqa shaklda bo'ladi? Juda ham ko'p loyihalash institutlarida kategoriya degan narsa unchalik e'tiborga olinmaydi.
Lekin katta-katta loyihalash tashkilotlarini qaraydigan bo'lsak, daje o'sha kategoriyaga qarab turib oyliklar taqsimlanadi, ishchilarning saviyasi aniqlanadi. Kategoriyada, misol uchun, 4-chi kategoriyadagi konstruktor bu yangi kelgan talaba, da, qak chizishni biladi, texnikni. Unga nimandir ko'rsatsangiz, chizadi. Loyihalaydi, xolos. Ha, baraka toping. Shu joyda chizishni biladi dedingiz-ku. Demak, o'sha konstruktor sohasiga kirib kelayotgan oddiy o'quvchi ham, o'quvchi bilan oddiy ishchi ham chiza olishi kerak. Chunki uni misol uchun bakalavr kursida institutda o'qiyotgan vaqtda chizadi u. Ha, chunki unga hech kim chizishni o'rgatmaydi. Bola qolsam tushunmayapti-da. Hatto chizishni ham bilmasdan turib, chizishni ham oddiy chizmani o'rganmasdan turib, men loyihachi bo'laman, men konstruktor bo'laman deyishadi. Shuni agar shunaqa ishtiyoqi baland bo'lsa, paralelni olib ketsa, bo'ladi, paralel olib ketsa bo'ladi-da. Endi u inson o'zidan harakat. Endi misol uchun har xil nima bo'lishi mumkin-da? Ya'ni o'qiyotgan vaqtda qanaqadir sharoitni yoki boshqa sabab bilan o'sha narsani o'rganmagan bo'lsa, endi siz oldingizga keldi, hech qachon misol uchun ilm izlab kelgan odamga yo'q deb bo'lmaydi. Agar endi harakatdan kelib chiqib, vaziyatga qarab nima qilinadi? Endi shu holatda misol uchun 3-chi kategoriyaga o'tgandan keyin u men aytganimdek qo'liga atchotni bersangiz, podbor qilingan holatda, ya'ni aytaylik, kolonna qanaqadir K1, o'rta kolonna, unda mana-mana armaturadan mana shuncha ishlatasan. Regilda aytaylik 50 taqsim 4 masofada xomutlar bunaqa holatda qo'yiladi, bunaqa holatda bo'ladi, ishchi armaturalar bunaqa deb turib, agar xulosa yozib bergan bo'lsangiz, u shunga qarab turib olib loyiha oladi. Endi ikkinchi kategoriya, aytaylik, qisman qandaydir rashodlarni amalga oshirish mumkin. Misol uchun, fundamentni urishni rashod qilish. Mustaqil konstruktiv reshenye berish. Ha, mustaqil konstruktiv reshenye berish mumkin. Endi birinchi kategoriya bu polni rashodlarni amalga oshirib, gipdagi. Shularga bo'linadi. Endi shu holatda tavsiya berardim. 4-chi kategoriya, endi o'z misol hozir aytib o'tganimizdan keyin bu kursimizga kelmoqchi bo'lgan nimalar o'quvchilarimiz misol unga qarab turib tanlashlari mumkin. Misol agar loyihalashda muammolar bo'lsa, loyihalashdan keyin ya'ni lira kursida e'tibor bersangiz, asosan 4 yil 5 yil staj bor nimalar ko'p bo'ladi ba'zida. Shunday. I kurs konstruksiya kursini yakunlagan o'quvchilarimiz bor. Misol uchun nimada kursimizda. Shular uchun kerak bo'ladi. Endi hozir bular haqida umumiy gapirib o'tamiz. Endi shu narsani ham aytib o'tsa yaxshi bo'lardi. O'zi loyihalash kursi nima uchun kerak? Endi o'zingiz mutaxassis sifatida aytingda. Men endi rashod nima uchun kerakligini aniga sal yoritib ketsak. Xo'p, qarang. Konstruksiyada umuman olganda bino umumiy konstruksiyasini loyihalayotgan vaqtda har bitta qismi rashod qilinmaydi. Va bu yerda konstruktivni talab degan narsa bor. Konstruktivni talab jihatidan loyihalanadigan joylari bor. Va bu narsalarni men o'zim kursimda o'taman. Va bolalarga ham aytaman, bolalar, bu loyihalashni sizlarga rashodda o'rgatmaydi. Bu narsani konstruksiyada o'rganasiz. Misol qilib ko'p aytaman, masalan, siz olaylik, regilda armaturasi qanday podbor qilinishini, qanday oshib qilinishini, umumiy konstruksiyani va shu konstruksiyaning ichidagi armaturalar soni nechta va diametri qanaqa bo'lishi kerakligini aytib o'tasiz. To'g'ri. Endi uni loyihalab amalga tatbiq qilishni men o'rgataman. Keyin yana plita masalasiga keladigan bo'lsak, plita modeli qanday yig'iladi? Zbon plita bo'ladi, yoki yuklar qanday taqsimlanadi, qanday qo'yiladi? Nesuvchi viklarga ajratib rashod qilish, bu narsalar oyoqma masalan monolitdan bo'ladigan bo'lsa, nagruzkalar xonani ichiga pomeshchaniga qanaqa qo'yiladi, koridorlarga qanaqa qo'yiladi, balkonlar qismlariga qanday taqsimlanadi yuklar, bu narsani o'z navbatida rashod qismida ko'rib chiqiladi. Lekin bu oyoqmani o'zini qanday loyihalanadi deydigan bo'lsak, bu albatta rashodga taalluqli emas. Bu to'g'ridan to'g'ri konstruksiya qismiga kirib ketadi. Shunda aytib o'tmoqchiman, oddiy zbon plitalar bor o'zimizda ishlatadigan. Zbon plitalar o'zi loyihalanish 3 xil usuli bor. Bu zbon plitani o'zining 3 xil loyihalash usuli bor va bu narsa
konstruksiya qismiga kiradi va bu loyihalash qismi hisoblanadi. Mana shu, ya'ni A, B, V turlariga bo'lib, oddiy uzun plitani loyihalash mumkin. Undan tashqari O yo'qmiga keladigan bo'lsak, qarang, uzun plita bu aloqada monolit, ya'ni O yo'qmi to'liq monolitdan bo'lgan vaqtda qanday loyihalanadi? Bu boshqa tema. O yo'qmi monolit bez vigil. Ya'ni umuman vigil yo'q. Faqat kolonna va monolit bor. Bu bezvigilni sistema hisoblanadi. Bu umuman boshqacha loyihalanadi. Ichidagi armaturalar umuman boshqacha. U qo'yilgan armatura, har birta qo'yilayotgan armatura nima uchun ishlaydi, mohiyati jihatidan mag'ziga yetib olish bu loyihalash kursida bo'ladi. Ayni bu armaturalarni podbor qilib, rasyot qilib aniqlab olish bu endi konstruksiya, rasyotga taalluqli bo'ladi. Bu yerda hozir bezvigil sistemasini o'zi ham 3ga bo'linib ketadi. Eshitganmisiz? 3 xil bo'ladi bezvigil sistema. Birinchisi просто безвигил, гладкий плита. Икинчиси капители. Капители қўйилган ҳолатдаги безвигил система. Учинчиси секонторный балкан деялади. Мана шу ҳолатда 3 хил пунктли диаметр бўйлаб балк қўйилган ҳолатда лойиҳаланади. Шунга қўшимча қилиб, мисол учун Тошкентда ёки қанақадир машҳур бинолардан мисол кўрсатиб айтиб кета оласизми? Мисол учун кимдир hozir menga aytyapsiz, men o'sha gaplarni tushunyapman-da. Ha, da. Agar bunaqa konstruksiyani ko'rmagan kishi agar tinglaydigan bo'lsa, xuddi xitoycha gap aytganingizdek. Xo'p, qarang, zvonni plita bu deyarli hamma joyda uchuydi. Hamma joyda uchuydi. Yo, men aynan bezvigilni sistema bo'yicha. Xo'p, bezvigilni sistema odatda xonada, masalan, o'sha loyihalanayotgan binoda balandlik kerak bo'lsa loyihalanadi. Misol qilib, baland va binolarda tavliant qismida, podval qismlarida, birinchi etajlarida bezvigilni loyihalangan joylari bor, kapiteli foydalanilgan. Hozir oxirgi loyihalangan ishlarimizdan biri Toshkent City'dagi Bumi Business Center podval qismi umuman bezvigil loyihalangan. Na, podval qismi. Ya'ni kapitelidan foydalanilgan, kapiteli qo'yib loyihalangan va частный участкалар ko'pchilik xohlaydi, shu xonasida pomeshchilik baland bo'lishi xohlaydi. Bunaqa vaziyatlarda Samarqandda villa loyihalaganmiz. Bezvigilni sistemada kapiteli bor. Buning o'zining parametrlari bor, KMKda yozilgan kolonnalar sagi bo'lib qanaqa bo'lishi kerak. Bu narsani loyihalashda ko'rib chiqamiz. Va shu o'rinda aytib o'tmoqchiman, faqat konstruksiyada dars o'tayotgan vaqtimda Bloom taksonomiya esizdami? Institutda o'qigandek-ku, magistr. Bloom taksonomiyasi nazariyasi asosida dars o'tdim. Bu, ya'ni bolalarga har bitta mavzumizdagi loyihalash qismlari nima uchun kerak? Mag'zi nimadan iborat? Uni analiz qilib, sintez qilib olish darajasiga chop chiqamiz. Ya'ni har bitta mavzuni shunaqa darajada o'rganamizki, shu bolalar bilan diskussiya qilib, bu armatura o'zi nima uchun qo'yilyapti? Nimaga bu yerga bunaqa armatura qo'yilyapti? Qanaqa armatura olish mumkin edi buni? Ustozimiz bitadi, o'xshash. Narsa tushunmas. Shunday, shunday. Shu ketma-ketlikda aniq borlar. Endi bezvigilni sistema bo'yicha endi boshda aytib o'tdingiz. Aynan kapitalistsiz faqat bezvigilni o'zi bo'ladigan bo'lsa, endi u yerda piltani tavshinasi ham odatiy plitadan farq qiladi. Farqaroq bo'ladi. Keyin bir joyi bor, boya sanashni boshlagan vaqtimda plitani o'zi to'rt xil bo'ladi. O'sha oddiy zbon plita, monolit, bezvigil va metal O yo'qmilar. Siz bu narsalarni vaqtni o'rgatishingiz mumkin, lekin metal O yo'qmilar qanday loyihalanishi bu yerda konstruksiyaga tegishli bo'lgan talab. Bu yerda ham bir qancha talablar qo'yilgan va o'sha talablar bajarilishi shart loyihalash jarayonida. Mana qarangda, faqat men ko'p o'ylayman algoritm haqida. Algoritm. Bu narsani maktab vaqtlaridan o'tganmiz, informatika darsida algoritm degani bu ketma-ketlik. Kompyuterda ishlardik, masalan, ma'lum bir ishni ketma-ketlik algoritm. Masalan, esizdan maktabda choy damlash algoritmi, informatika tushuntirilar edi. Birinchi bunaqa qilasan, keyin bunaqa qilasan, keyin bunaqa qilasan. Qarang, butun dunyodagi har qanday soha, har qanday
muammolar yechimi ma'lum bir algoritmdek bo'ldi. To'g'ri. Mana konstruksiyalashda ham o'zining ketma-ketligi algoritmi mavjud. Rashodda ham hattoki model yig'ishning o'zining algoritmi ketma-ketligi mavjudda. O'shandan mohiyatiga yetib olish kerak bo'ldi. Rashod qilishdi. Konstruksiyalashda lozim bo'lishdi. To'g'ri. Biz ham shu algoritm ketma-ketligida qo'yganmiz. Darslarni shu osondan qiyinga qarab harakatlanamiz. Kam qavatlidan ko'p qavatli izlanishlarga boshda aytib o'tganimda va Rashod o'zi nimaga kerak degan qismiga endi binoda minimum material sarflangan holatda o'sha bizga kerakli bo'lgan prochnostni, mustahkamlikni ta'minlab berishimiz kerak. Shuning uchun biz Rashod qilamiz. Ya'ni birinchi va ikkinchi chegaradagi holatlar bo'yicha o'sha shartlari bor, o'sha shartlarni bajarish kerak. Ya'ni birinchi chegaradagi holat bo'yicha konstruksiyamiz mustahkam bo'lishi kerak. Ikkinchi chegaradagi holat bo'yicha eksploatatsiya jarayonida u to'g'ri eksploatatsiya bo'lishi kerak. Shu nimalarni bajarish kerak. Ya'ni konstruksiya deformatsiyalanganda o'sha ruxsat etilgan egilishlar bor. Shu narsalarni bajarish kerak va bu bajarish jarayonida ham misol uchun ruxsat etilgan cheklanishlar bor. Imkon qadar o'sha ruxsat etilgan cheklanishlarni ham konstruktiv holatda ba'zi bir qismlarda yechim beriladigan nuqtalar bor. Ularni albatta ketma-ketlikda ko'rib chiqamiz. Va ushbu temir beton qismiga endi asosan e'tibor bergan bo'lsa, 24 ta darsning 18-tasi temir beton konstruksiyalarga bag'ishlangan. Ya'ni bugungi kundagi 80% izlaniyamiz bemalol aytishimiz mumkin temir beton konstruksiyalaridan qurilyapti bizda O'zbekistonda. Gap sizga ozgina qo'shimcha qilaman. Men o'ylab ko'rganmandi. Temir betonsiz metall konstruksiya o'zidan bino loyihalash mumkinmi? Bino inshootlarida bunday qolganda iloji yo'q. Hattoki fundament qismiga bo'lsa ham beton ishlatiladi. Endi bu metall navestlar bunga kirmaydi albatta. Shunchaki qo'yib qo'yiladigan, montaj qilinadigan metall navestlar bundan mustasno. Buni ham yerga qo'yib qo'yamaysiz. Buni ham baribir qanaqadir beton nima bilan plashatka qo'yib, aniq qilishingiz kerak. Zakladan detallar bilan mahkamlashingiz kerak baribir. Shu ketma-ketlikda amalga oshiramiz va buning ichida 4 ta metall. U shu haqda so'ramoqchi edim. Metall nima bo'lib o'tasizlar? Metall darsimiz bor. Unda metallistikiy zidaniyani. Ha, tavoq aytgancha sizdan so'ramoqchi edim o'zi. Metall konstruksiyada nimalarni o'rgatasiz Rashodda? Metall konstruksiyada butun boshlikda metall konstruksiyani tashkil topgan zidaniyani olamiz. Va uni o'sha modelni yasab Rashodga beramiz. Rashodga berganda JB bilan metallni oxirida analiz qilishda farqi bor. Bilasiz. Ya'ni temir beton konstruksiyalarda asosiy armatura protsentlar chiqadi. Va oxirida analizni ko'rganimizda, misol uchun bu yerda ochilgan treshinalar barchasini ko'rishimiz mumkin. Misol, metall konstruksiyada bu protsentda chiqadi. Ya'ni birinchi chegaradagi holat va ikkinchi chegaradagi holat bo'yicha olinadi. Ya'ni birinchi chegaradagi holat bo'yicha, ya'ni uning mustahkamligi, ikkinchi chegaradagi holat bo'yicha egilish, sovuqlik bo'yicha olinadi metall konstruksiyalarda. I mahalliy ustuvorlik degan atama bor. U bo'yicha, uchta bo'yicha tekshiriladi. Va tekshirganimizda proverka qismi bor va podbor qismi bor. Ya'ni proverkada biz bergan sechenyani tekshiradi dastur. Podborda eng maqbul ko'ndalang kesimni bizga taklif qiladi. Baraka toping. Proverka qismida biz bergan sechenyani tekshiradi dedingiz. Demak, Rashodga borishdan oldin, umuman metall konstruksiyani Rashod qilishdan oldin o'sha konstruktor o'zini optidan kelib chiqqan holatda sechenyalarni berish kerak, to'g'rimi? Tushunish kerak. Da. Misol uchun nafaqat buni, misol uchun aytaylik, bizda ko'ndalang kesim yuzalar bor. Aytaylik, bularda eng hamma o'q bo'yicha yaxshi ishlaydigani bu doiraviy kesim. Ya'ni yumaloq endi trubishni kesim bu eng yaxshi kesim sifatida ishlaydi. Va biz ko'ramiz, strukturali konstruksiyalarda bu kesimdan foydalanadi. Unga sabab
inertsiya momenti hamma o'qlari bo'yicha bir-biriga yaqin. Bu boshqa ko'ndalang kesimlarda boshqacha. Misol uchun qo'sh davr kesim yuzi qo'sh davr tik holatda qo'yganingizda yoki ko'ndalang qo'yganingizda o'zini misol uchun x o'qi bo'yicha qaraydigan bo'lsak, mustahkam yuqori. Lekin uni yon tomonda qo'yadigan bo'lsangiz, bir necha barobar mustahkamligi past. Kamayadi. Shundan kelib chiqaman, biz konstruktiv reshenye berayotganimizda, mana bu material tanlayib tadbir qilayotganimizda, sechenik qilayotganimizda ham bizda tushuncha bo'lishi kerak. Konstruktiv mishlenye bo'lishi kerak albatta. Siz atomingizdan foydalaning. Endi shundan kelib chiqqan holatda metal konstruksiyani ashot qilamiz va yangi buni qo'shdik hozir. Endi har doim misol uchun o'sha zamonni ko'rayapsiz, zamon emas, umuman texnika, texnologiya rivojlanyapti. Biz ham shunga qarab imkon qadar mana shu 24 ta darsda ko'proq o'sha talabalarimizga ma'lumot berishga harakat qilamiz va shuni orasiga uzoq o'rashib qo'shdik. Bizda kamchilik bor edi bitta. Ya'ni birinchi kurslarimiz, birinchi etapda o'tgan nimalarimizda bu yo'q edi. Uzoq o'rashib bunu biz IDStatika degan dasturda amalga oshiramiz. IDStatika dasturida endi ko'pchilik agar bu sohani ichidagi nimalar biladi, IDStatika dasturida asosan uzlov rashod amalga oshiriladi. Uzlov rashodni xuddi aynan biz metal konstruksiya qismida hisoblagan zdaniyamizdan uzellarni tanlab olamiz va o'sha uzellardan reaksiya kuchlarini olib IDStatika dasturida o'sha uzelni modellashtirib hisoblaymiz. Endi uzlovoy rashod nimaga kerak degan qismiga bizda svarniy soyedineniyalar bor. Misol, svarniy soyedineniyalar bor, baltovoy soyedineniyalar bor. Metallni ichiga kirsangiz, xuddi siz loyihalash qismida misol chuqurlashib kirganingizlari rashodga shunaqa kiradigan bo'lsangiz, misol uchun svarniy soyedineniya bu svarniy soyedineniyalarni chokki qalinligi qanaqa bo'lishi kerak, qanaqa materiallardan foydalanilishi kerak, bu narsalarni hammasini hisob kitob orqali topamiz. Yoki baltovoy soyedineniyalarda boltlar qanaqa bo'lishi kerak, razmeri qanday bo'lishi kerak va o'sha elementimizni aytaylik boltda ham sechenyes kattalashib ketsa bu element mustahkamligiga ta'sir qiladi. Ya'ni elementda elementimizni foydali yuzasini kamayishiga olib keladi. Nechta bo'lta yuzalari bor? Shundan. Qancha ko'p bo't yorasiladigan bo'lsangiz, uni o'sha sechenyani elementni yuzasi shuncha qisqarib boradi. Element foydali yuzasi kamayib boradi. Ya'ni ishchi yuza kamayib boradi. Shularni hammasini aytaylik, bu juda ham kerak. Masalan, bunaqa yechimni ko'p holatlarda aytaylik, tipovoy 12 metrli paralelka, 18 metrli paralelka qanaqadir ferma yasalayotgan bo'lsa, endi seriyalarimiz bor, ichkimga siramas. Seriyalardan ko'p holatda olinadi, modellashtirib hisoblab ketiladi. Lekin misol ba'zi o'ylab qolaman, endi seriyalar ham bugungi kunda ba'zi birlari tatbiq qilsa bo'ladimi degan masalaga. Chunki seriyalar hisoblangan vaqtda, seriyalar hisoblangan vaqtda tom qismiga, qanaqadir metallistiki izlanib, tom qismiga misol shu paytda og'irligi 1.5 tonnalik bo'lgan chillerlar qo'yilmagan. Yoki o'sha ventilyatsiya qismlari avvalgidan hozir o'zgargan. Uni nagruzkasi o'zgardi. Shunday. Va tom yoqmada ishlatilyapti bugun. Shifrdan foydalanmayapti. Profnastil, sendvich panelidan foydalanamiz. Quyosh panellari o'rnatilyapti va buni hisobiga o'z-o'zidan har bitta nagruzkani aytaylik, o'sha chillerni ham qo'yadigan bo'lsak, o'sha ikkita firmaning markaz qismida bo'ladigan bo'lsa, o'sha 1.5 tonna yuk yana qo'shimcha bu firmalarga raspredelenie bo'ladi. Albatta. Biz demak, oldingi rasyotda u yerda nimalar o'rlangan? Qor ko'ringan va tonga tushadigan qanaqadir nagruzkalar va ishonchli koeffitsiyentlar berilgan, xolos rashodni nagruzka olish uchun. Bugungi kunda bu narsalar o'zgaryapti. Ya'ni tipovoy seriyalardan foydalanmaslik kerak deyman. Aslo bilan
ish haqim yo'q. Foydalanish kerak, va lekin mana shu yangi zidaniya loyihalayotganda shu ventilyatsiya tizimlarini yoki tomda qanaqadir hozir misol uchun quyosh panellarisiz nima berilmayapti. Ekspertizadan ruxsatnoma olish qiyin. Olmaydi. Shu nagruzkalarni hisobga olib ketishga, misol uchun serialdan foydalanganda ham. Demak, hozir xulosamizda gapingizni eshitib tinglab, xulosa qildim. Rashod kursida siz bir dona programmani o'zingiz o'rgatmayapsiz ekansiz. Yo'q. Ya'ni rashod qiladigan programma Leva Sapper bor va Soft bor. Siz qaysi o'tasiz? Sapperda. Sapperda rashod qilishda o'tasiz. Demak, bundan tashqari Sapper va Idea Static va bundan tashqari uchinchisini ham qo'shmoqchiman. Qog'oz qalam. Ha, albatta. Demak, qo'lda qilishdan demak, bu ham bor. Demak, rashod kursining ichida 3 xil programmadan foydalanib rashod qilish kursi tutilgan. To'g'rimi? Shundan foydalangan holatda biz kursimizni davom ettiramiz. Va so'ngida shu uzlovi o'zel hisoblarini amalga oshirib yakunlaymiz. Endi misol uchun shunaqa zanjirlar bo'lishi mumkin. Case bo'ldi shunaqa. Endi misol bunaqa case-larni bo'lgani bu bilimimizni mustahkamlashga va konstruktiv saviyamizni oshirishga yordam beradi deb o'ylayman. Shunaqa muammoli case-lar. Case study to'g'risida o'sha psixologiyada o'tganmiz, eshitdingiz bo'lsa, ya'ni bitta muammoli nimani yechimini topishda o'sha tizimli nimalar qilish bunaqa shu nima desa bo'ladi. Birinchi o'sha ilmiy ishimiz, esingizda bo'lsa, magistratura yakunlayotganimizda ilmiy ishimiz maniki fazo metod konstruksiyalar bo'yicha bo'lgan. Va Samarqanddagi veb terminalni o'sha bark shaklidagi aeroport. Shuni shunga konstruktiv yechim berib, rashod qilish bo'lgan ishim. Buni Prime Tower Group bilan bu ish realni bo'lgan. Biz shundan boshladik. Binoni umumiy kartinasini chiqarib qo'ysanglar, bolalarga ancha tushunarli bo'ladi. Chunki hozir men tushunyapman, qolganim uchun masalan, qanaqa bino bu deb. So'ng birgalikda u yerdagi o'sha konstruktorlar bilan birgalikda amalga oshirganmiz. Ya'ni ular konstruktiv reshenie berishda ularga yordam berganmiz. Endi ishimizda o'sha 3 xil konstruktiv yechim bilan o'sha bitta modelni rashod qilganmiz. Eng maqbul yechim olganmiz bu yerda. Xuddi shunaqa yaqinda bo'ldi. Mana bu vodiyga ketishda perevod bor. Perevoddan o'tishda Xitoyliklarda moda bo'lgan Skywalker deydi. Ya'ni oynaband polli tog'lar tepasidan konsol qurib olib chiqishadi. Tomosha maydoni. Tomosha maydoni. Skywalker. Shunaqa loyiha keldi. Loyihani rashod qilishgan. Ba'zi bir momentlarga ozgina yordamimiz kerak bo'ldi, yordam berdik. Rashodni birgalikda amalga oshirdik. Ya'ni uyda, bu yerda konsol sifatida olib chiqilgandi va troslar tortilgan uch qismidan va polni metal konstruksiyadan bo'lgan sostavni sechenglardan yasaldi. Va o'sha yerda соединение bo'lgan qismlariga shu uzlovi rashod tatbiq qilishimizga to'g'ri keldi. Ya'ni to'liq rashod qilib chiqdik hamma uzelni. Sabab u yerda svarishni соединениелар bor edi va болтовый соединениелар bor. Buni misol uchun типовый проект emas, unikal. Да, unikal. Takrorlanmas. Endi buni Xitoydagi proyektlarni endi olmoqchi bo'lsangiz, bular hammasi platniy. Katta summa. Qanaqadir analog bilan olsangiz, u yerda hammasida qanaqadir arxitekturaviy reshenyalar bo'lishi mumkin. Va 3D ko'rinishlarni olishingiz mumkin, xolosda. Juda ham qiziq ko'rsa bo'ladi. Konstruktiv reshenyalarni ochiq holatda kam joyda qo'yadi. Har bir o'sha saytida bor nimalar ham hammasi platniy holatda turadi, konstruktiv reshenyalarni. Shuning uchun o'sha boltovoy соединениелерini va svarnoy соединениелерini o'zlarining hammasini rashod qildik. Va shu paytda endi bizni normativlar bo'yicha bu zdaniya yo'q, сооружение yo'q. Shuning uchun ESP va Eurocode ni ham ko'rib chiqishga to'g'ri keldi.
shu qismda, shu binoda, shu bog'ochda rashod qilishdi. Rashod qilishlarda. Yaxshi, zo'r. Shu bunaqa loyihalar kelsa, nima deydi? Qo'rqmaslik kerak. Chunki normativ hujjatlar bor. Agar bizni nimamizda bo'lmasa, O'zbekiston qurilish qoidalarida bo'lmasa, buni SPD'dan yoki Eurocod'dan qarab ko'rish kerak. Analoglari loyihalash bo'yicha normativlar hammasi bor. Buning uchun endi konstruktorimiz, quruvchimiz nuliga tilni bilgan, til bilsangiz yanada haliga foydaliroq bo'ladi. Qanaqadir manbalardan ma'lumot olishingiz oson bo'ladi. O'sha siz aytgan Eurocod, SNIP, American Amazon do'konlari bor. O'zimizga kelib qaradan ham foydalanib olishdi. Bilishga yozamiz. To'g'ri. Xo'p, menimcha bugungi podkastimizni yakunlasak ham bo'ladi. Ancha vaqt o'tdi. Xudo xolasa, davomiy bo'ladi podkastlarimiz. Va siz tinglovchilar qandaydir savollar bo'lsa, savollaringiz bo'lsa, kommentariyalar yozib qoldiring. Va bundan keyingi qanday mavzular sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyalar yozib qoldirsangiz, bularni albatta inobatga olgan holatda podkastimizni mavzularga qo'shib boramiz. To'g'rimi, xalq? Xo'p, rahmat sizga. Sizga rahmat. Suhbat uchun. Biz oxirgacha tinglaganingiz uchun rahmat. Oxirgacha tinglaganingiz uchun ham kattakon rahmat. Sog' bo'ling, o'zingizni ishlang. Har doim bilim olishdan charchamang.